Assalomu alaykum, akalar, ukalar, opalar, singillar. Moskva Piter, Piter Moskva va Rossiyaning barcha shaharlariga qatnov xizmati, taksi xizmati, aka ukalar. Ekranda ishonchli nomerlar bo'ladi. Ko'rib turgan mashinalar hammasi har doimgi Moskva Piter, Piter Moskva yo'nalishida qatnaymiz. Ekranda ishonchli nomerlar bo'ladi. Bemalol qo'ng'iroq qilishinglar mumkin. Dokument yo'qlarni ham olib ketamiz. 24 soat xizmatinglarda. Moskva Piter, Piter Moskva yo'nalishida. Taksi xizmati. Ko'rib turgan barcha mashinalar, Xudo xolasa, shu yo'nalishda yuradi. Без посредник, прямой водитель lar nomerlarini qo'yamiz. Kimda kim Piterdan Moskvaga, Moskvadan Piterga комфортабельный avtomobillarda ketish istagida bo'lsa, bemalol ekranda ishonchlarga qo'ng'iroq qilaverasizlar, ishonch nomerlarga. Adresinglarni olib, adresinglarga yetkazib qo'yamiz. Pulli yo'ldan yuramiz, платный дорога dan. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar.